Taze. Taze. Pul getireyim. Siz de bolengizni ongida pulga nisbatan qo'yiladigan eng katta bloklardan biri. Agar siz bolangizni pulga nisbatan ochilishini, o'zi istagan summalarni hayotga kirib kelishni istasangiz, quyidagi gaplarni zinhor etmang. Bilasanmi, men bu pullarni qanchalik ishlab, qiynalib ishlab topganmi? Pulga ehtiyot bo, u juda muhim. Pulni isrof qilma, pulga qara. Ya'ni pulga nisbatan me'yordan ortiq qo'rquv, vahima va pulga nisbatan o'zidan yuqori darajaga qo'yishlik bolani ongida demak, men pulga xizmat qilishim kerak ekan. Demak, pul mendan juda muhim ekan degan qarorlikni olib kelish natijasida siz bolangizni yoshligidanoq uni ongida pulga nisbatan barier, chegara, blokni qo'yishingizga sabab bo'lishi mumkin. Nima qilish kerak? Odatda men ota-onalarga aytaman, ilmli ota-ona ilmli farzand. Farzand tarbiyasi ota-onadan olayotgan ilmidan boshlanadi. Farzandingizga pulga nisbatan munosabatlarni yoshligidan to'g'ri shakllantiring. Bunda esa bizga ilm kerak bo'ladi. Pulni boshqarish san'ati, pulni yo'naltirish san'ati kabi ilmlardan foydalaning. Eng asosiysi, bolalarga yoshligidan har bitta jarayonga nisbatan to'g'ri sog'lom munosabatni shakllantirsangiz, unutmang, kelajakda uni istalgan, o'zi istagan hayotga nisbatan bloklarni qo'ymasligingizga sabab bo'ladi. Hurmatli onajonlar, hurmatli ota-onalarimiz, bolangizga gapirayotgan har bitta so'zingiz uni ong osti darajasiga ekilishini va u kelajakda o'zini mevasini berishni unutmang.